Assalomu alaykum aziz do'stlar. Ajoyib lazzatlar kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birgalikda juda mazali qiymali musaqqa deb nomlangan taomni qanday tayyorlanishini o'rganib olamiz. Yarim litr chaylik yog' qo'yib, qizigandan so'ng lappaq qilib to'g'ralgan baqlajonlarimizni oltin rangga kirguncha qizartirib olamiz. Qizigan qozonimizga 1 osh qoshiq o'simlik yog'i, 1 osh qoshiq margarinimizni solib aralashtiramiz va 200 gram qiymamizni solib, buni ham yaxshilab rangi o'zgargunigacha aralashtirib olamiz. Mana qiymamizni rangi o'zgardi. Endi esa unga 3 dona mayda to'g'ralgan piyozimizni solib aralashtirib olamiz. Yana ham shirin bo'lishi uchun mayda qilib to'g'ralgan sarimsoqlarimizni solib birgalikda qovurib olamiz. Tabga ko'ra tuz, murch, zirik kabi ziravorlardan qo'shib yaxshilab aralashtirishda davom etamiz. Bir dona bulg'or qalampiri qo'shamiz. 1 osh qoshiqda tomat, ikki dona po'sti archilib mayda qilib to'g'ralgan pomidorimizni qo'shib yana aralashtiramiz. Ikki yarim stakan qaynatilgan suv qo'yamiz. So'ngra past olovda 10 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Duxovka listimizga yoki bo'lmasam issiqqa chidamli idishimizni olib, eng avvalo qizartirib olgan baqlajonlarimizni bir tekisda terib chiqamiz. Baqlajonlarimizni ustiga tayyorlab olgan qaylamizni bir tekisda quyib olamiz va orqasidan yana baqlajonlarimizni terib chiqamiz.
To'g'ralgan pomidor va qalampir bilan bezatib olgan taomimizni 180 gradusda 30 daqiqa davomida duxovkada pishirib olamiz. Qiymali musaqqa deb nomlangan taomimiz tayyor bo'ldi. Endi uni dasturxonga tortishimiz mumkin. Siz ham uyda tayyorlab ko'ring. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarga like bosishni unutmang azizlar. Ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.